assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun sizlar bilan geometriya darsida de, yangi bobni boshlaymiz ya'ni tekislikda nuqtalarning kordinatalari kesma o'rtasining kordinatalari degan mavzudan bobni boshlab olamiz demak tekislikda nuqtaning kordinatalari deganda de, biz siz bilan 6. sinf matematika darsligida de, tanishgan edik aynan to'g'ri burchakli koordinatalar sistemasiga murojaat qilishimiz kerak keling mavzuni boshlashdan avval biroz tarixiy ma'lumot bilan tanishib o'tsak demak René Descartes René Descartes birinchi bo'lib fanga koordinatalar sistemasini fanga kiritgan olim hisoblanadi demak René Descartes 16-17 asrlarda yashab ijod etgan fransuz faylasufi matematigi fizigi va fiziologi hisoblanadi grek va lotin tillari matematika va falsafani o'rgangan olim dikar falsafasi uning matematikasi fizikasi bilan uzviy bog'liqdir matematikada analitik geometriyaning asoschilaridan biri bo'lgan to'g'ri burchakli kordinatalar sistemasini fanga kiritgan olim sifatida biz rene dikartni taniymiz aynan to'g'ri burchakli koordinatalar sistemasi ayrim adabiyotlarda dikart kordinatalar sistemasi deb ham yuritiladi aynan bu rene dikartning sharafiga qo'yilgan nomdir endi ahamiyat bering bugungi mavzuyimizni koordinatalar sistemasini takrorlashdan boshlamoqchiman kordinatalar sistemasi OX iks va o ik o'qlarining tutashishidan hosil bo'lgan sistema hisoblanadi ya'ni bu yerda mana ikkita to'g'ri chiziqning to'g'ri burchak ostida kesihishidan hosil bo'lgan sistema demak o ix o'qi va o igrik o'qlari o'zaro kesishdi va bu o'qlarning o'zini nomi mujassam o x o'qini biz absissa o'qi deb nomlaymiz o o'qini ordinata o'qi deb nomlab olamiz absissa va ordinata o'qlarida demak birliklar joylashgan bo'ladi mana bu ularning ikkita o'qning kesish nuqtasi bu koordinata boshi ya'ni o nuqta bilan belgilab olamiz endi e'tibor bering aynan mana bu nuqta koordinatalar sistemasida joylashgan nuqta bu nuqtaning ikkita koordinatasi mavjud bo'ladi ahamiyat bergan bo'lsangiz siz shaxmatni juda ham yaxshi bilasiz aynan shaxmat o'ynaganingizda qandaydir nuqtalar orqali o'ngga ta katak yoki chapga 5 ta katak misolida shaxmat dolachalarini yurg'izasiz aynan shunga o'xshab mana bu nuqtaning koordinatasini aniqlab olamiz demak ahamiyat bering bu nuqtani a nuqta deb oladigan bo'lsak a nuqtadan o x o'qiga tushgan koordinatamiz va o igrk o'qiga to'g'ri keladigan o'zining koordinatalari mavjud bo'ladi ularni esa biz x va y deb nomlaymiz mana bu ximiz o ix o'qining y esa o igk o'qidagi ko'rsatkichlar hisoblanadi demak ekranda ko'rib turganingizdek koordinatalar sistemasi to'rtta chorakka bo'linadi endi diqqatingizni qarating birinchi chorakning ishorasi musbat va musbat ikkinchi chorakning ishorasi manfiy bilan musbat uchinchi chorakning ishorasi manfiy bilan manfiy to'rtinchi chorakning ishorasi manfiy bilan musbat bo'ladi demak bunda keyingi vazifalarimizda aynan shunga yana bir to'xtalib mana bu ishoralar haqida siz bilan gaplashib o'tamiz demak e'tibor bering mana koordinatalar sistemasini chizib oldik mana yuqorida aytib o'tilgan birliklarimiz demak o nuqtadan koordinatalar boshidan o'ng tomonda musbat sonlarni joylashtiramiz chap tomonga esa manfiy sonlarni joylashtiramiz va ordinata o'qida ham yuqoriga qarab musbat sonlarni joylashtiramiz pastga qarab manfiy sonlarni joylashtirib olamiz demak bunda e'tibor bering mana bizga nuqta berildi aynan bu nuqtani kordinatasini topish uchun demak chizmaga e'tibor bering a nuqtaning kordinatasi ikkida 4 ekan ya'ni 2 birlik o'ng tomonda joylashgan va yuqoriga 4 birlik yo'naltirilgan ma'noni anglatadi ikkinchi nuqtamizga e'tibor bering birda minus ikki demak bir birlik o x o'qiga qarab minus ikki ya'ni ikki birlik o o'qiga qarab pastga yo'nalgan ya'ni birda minus 2 mana bu 2 bilan 4 x ning qiymati 4 esa y ning qiymati b esa b nuqtaning koordinatasida 1 x ning qiymati minus ikki esa ning qiymatini bildiradi o nuqtamiz demak koordinatalar boshi ya'ni o nuqtaning koordinatasi bizda 0 da 0 degani mana bu yerda aynan yozma ravishda berilgan ya'ni a nuqtaning iksi ikkiga 4 ga -ge, teng b nuqtaning iksi birga igrigi 2 ga teng aynan mana bu tagidagi x 1 bir igrik birlar birinchi nuqta haqida gap ge, ketmoqda ekanligini anglatadi b x 2 esa ikkinchi b nuqta haqida gap ketmoqda tushunib oldingizmi keling unday e bo'lsa siz bilan mavzuni davom ettiramiz demak bizga mana bunday e, ko'rinishdagi chizma berilgan chizmada absissa o'qida yotgan nuqtalarning ordinatasi nolga teng deyilmoqda mana absissa o'qi absissa o'qida demak bizda de minus besh minus uch minus bir da to'rtta nuqta yotibdi aynan o x o'qida yotgan nuqtalarning ordinatasi ya'ni irigining qiymati doimo nolga teng bo'ladi ordinata o'qida yotgan nuqtalarning absissasi esa u ham nolga teng bo'ladi mana ordinata o'qida yotgan demak bizda de, 6, 3, minus bir minus uch demak bu nuqtalarning ksining qiymati ya'ni absissasi nolga teng bo'lar ekan ajratib oldingizmi bu nuqtalarni joylashishini siz juda ham yaxshi bilardingiz bugun biroz takrorlab o'tdik endi siz bilan ahamiyat bering mana bunday chizma berilgan demak agar a nuqta 2 4 va b nuqtaning koordinatasi minus uch ikki s nuqta a b kesmaning o'rtasi ekanligi ma'lum bo'lsa s nuqtaning kordinatasini toping deyilmoqda mana bizda ikkida 4 a nuqta berilmoqda va minus uchta ikki b nuqta berilmoqda bunda aynan s nuqta bu kesmaning o'rtasi ekanligi ma'lum bo'lsa s nuqtani koordinatasini topishimiz kerak keling siz bilan s nuqtaning koordinatasini demak xs s va igrik s deb belgilab olaylik demak ox o'qigacha bizda minus nol butun o'ndan beshga teng igrik s esa uchga teng ekanligi ko'rinib turibdi agar bizga chizmalar berilmagan bo'lsa aynan kesmaning o'rtasini qanday qilib hisoblab olamiz buning uchun demak mana bu a va b nuqtalarining koordinatalarini asosida formulaga qo'yib olishimiz kerak bo'ladi demak diqqat de, qiling ahamiyat beramiz kesma o'rtasining koordinatasini topish uchun bizga formula kerak bo'ladi demak mana bu s nuqta AB kesmaning o'rtasi bo'lsin a nuqtaning koordinatasini x1, y1 deb oladigan bo'lsak b nuqtaning koordinatasini x2, y2 deb olamiz aynan bu kesmaning o'rtasini esa C nuqtaning koordinatasi x y deb olamiz demak x barobar iks bir qo'shilgan iks ikki taqsim ikki Y barobar igrik bir qo'shilgan igrik ikki taqsim ikkiga teng bo'ladi masalan misol keltiradigan bo'lsak demak agar bizga quyidagi masala berilgan darsligimizda ham aynan shunga o'xshash masalalar juda ko'p daftaringizga imkon qadar yozib borishga harakat qiling agar a nuqtaning koordinatasi minus birda yetti va b nuqtaning kordinatasi yettida bir bo'lsa a b kesma o'rtasining koordinatasini toping deyilmoqda buning uchun demak biz mana bu yuqoridagi ko'rib chiqqan formulani yozib olamiz kesma o'rtasini s nuqta deb oladigan bo'lsak k ni topish uchun a nuqtani iksini b nuqtani iksiga qo'shib 2 ga bo'lib olamiz s nuqtaning ni topish uchun a nuqtaning ni b nuqtaning igrigiga qo'shib uni 2 ga bo'lib olamiz demak natija a nuqtaning x minus ga teng b nuqtaning x i 7 ga teng minus bir qo'shilgan 6 ni beradi 6 ni 2 ga bo'lsak bizda 3 hosil bo'ldi endi ikkinchisi C nuqtaning y ni topish uchun demak y lariga murojaat qilamiz ya'ni 7 bilan 1. 7 ga 1 ni qo'shib 2 ga bo'lib olamiz demak 8 ni 2 ga bo'lsak bizda 4 hosil bo'ldi va C nuqtaning koordinatasi 3 ta 4 ekan tushunib oldingizmi aynan shu namuna asosida siz o'zingiz mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni bemalol bajarsangiz o'rinli bo'ladi demak keyingi masalaga diqqatingizni qarating agar a b s d parallelegram a uchning kordinatasi ikkiu olti b uchning kordinatasi to'rtu yetti s uchining koordinatasi sakkizu o'n bo'lsa d nuqtaning koordinatasini toping ya'ni a b C nuqtalarining koordinatalari berilgan d nuqtanikini topishimiz uchun demak mana bu diagonallarni kesish nuqtasidan foydalanamiz Parallelogramning diagonallari bir nuqtada kesishadi va kesish nuqtasida teng ga bo'linadi deyilgan aynan AC s diagonaliga murojaat qilamiz demak AC s diagonalda O nuqta asi kesmaning o'rtasi bo'lgani uchun o nuqtani koordinatasini topib olamiz A ning va s ning koordinatalarini moslarini qo'shib olamiz ya'ni mana 2 ga 8 ni qo'shib 2 ga bo'lamiz 6 ga 10 ni qo'shib 2 ga bo'lamiz endi BD diagonaldan qidiramiz BD diagonalda d, d nuqtaning koordinatasi mavjud bo'lmagani uchun to'rtga ik d ni qo'shib ikkiga bo'lamiz yettiga igrik d ni qo'shib ikkiga bo'lamiz endi o nuqtaning kordinatalari o'zaro teng bo'lgandan keyin ikki qo'shuv sakkiz o'n taqsim 5 demak besh beshni ikkinchisiga tenglab olishimiz kerak bo'ladi ya'ni ik d ni topish uchun o'ndan to'rtni ayirdik barobar 6 bo'ldi va igrik d ni topish uchun dan 7 yettini ayirdik bu 9 ga teng bo'ldi aynan qayerdan keldi 16. mana bu 6 ga 10 ni qo'shdik va ikkala tomonda ham 2 bo'lgani uchun ikkilar o'z o'zidan yo'qolib ketdi demak d nuqtaning koordinatasi bizda 6 da 9 ekan tushunarli bo'ldimi men o'ylaymanki aynan kesmaning o'rtasini topish bo'yicha yuqoridagi formulalardan foydalansangiz albatta siz qiyinchilikka duch kelmaysiz aylananing absissa va ordinata o'qlari bilan kesish nuqtasini aniqlang deyilmoqda demak biz siz bilan yuqorida takrorlab o'tganimizdek absissa o'qi mana bu o x o'qi ordinata o'qi o yrik o'qi edi absissa o'qida demak bizda ikkita nuqta bor mana uchta nol va minus da 0. siz uni o'zingiz mustaqil ravishda yozib olasiz va ordinata o'qida esa absessasi nolga teng bo'lar edi ya'ni 0 nolda to'rt va nolda ikki nuqtalarida kesib o'tar ekan aynan buni siz yozma ravishda o'zingiz daftaringizga yozib oling demak keyingi topshiriq a nuqtaning koordinatasi to'rtda minus bir b nuqtaning koordinatasi minus ikkida minus olti bo'lsa a b kesma o'rtasining koordinatasini toping deyilmoqda ikkinchi topshiriq m nuqta berilgan uchta minus ikki nuqtadan absissa o'qigacha bo'lgan va ordinata o'qigacha bo'lgan masofalarni aniqlang demak bunda siz o'zingiz mustaqil ravishda ishlaysiz işte, va mana bu javoblarni chiqarishga harakat qiling tushunib oldingizmi demak birinchi topshirig'imizning javobi birda minus uch yarim chiqishi kerak ikkinchi topshiriqning asi ikki si esa uchga teng bo'ladi demak mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa daftaringizni ochib mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling darslikning yetmish birinchi betida berilgan to'rtinchi masaladan yettinchi masalagacha bo'lgan barcha masalalarni yuqoridagi qoidalar asosida yechasiz va namunalardan foydalanasiz degan umiddaman shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling